그리고 아까도 말씀드렸지만 네트워크 보상 분야는 우리 회장님이 체험을 경험을 바탕으로 해서 아주 쉽게 만들어놨다는 겁니다. 마케팅 시스템은 bizni prezidentimiz o'zi yaratgan boshqa joydan sistemani olib kelmagan o'zlari miyalaridan ishlab chiqarilgan tarmoq sistemasi. 그래서 여기 보면 글로벌 무한단계 글로벌로 무한단계이기 때문에 이거는 성공 못할 이유가 하나도 없다는 거죠. 두니아 보이죠? 아토미다 아서 보이는 keyingi holatdagi har xil davlatlar 3-4 yilda har xil davlatlar a'zo bo'lib ishlash tufayli har bir odam muvaffaqiyatga erishadi albatta. Kurum network sohasi munjatiyi bo'lganidan ilchik shiyakan sarami ma'rifatni qazib olish ilbatchi butun networkga ta kirib ketishdi. Oddiy marketing tarmoqlarida erta ish boshlagan odam ko'proq daromad oladi degan sistema bor. Kurishma etimiga sohasini to'qqi degani ilchik qana do'qqi ana to'qqining to'qqatadi. Biz tarmoqli marketingimizda chegara borligi uchun erta kelasizmi, 2 yildan keyin kelasizmi, 5 yildan kelasizmi, o'zingizni komandangizni kengaytirsangiz, tepadagi odamlardan ko'ra tezroq ko'tarilib ketasiz. Kerak bo'lsa, kiyerni nuqvatana kompaniyaga kiyerni berib, bu kelbado kompaniyaga ma'lum qilishga tayyorman. Hammaga shartlar bir xil bo'lganligi uchun kim bo'lishdan farqi yo'q, kambag'almi, boymi, o'rtaholmi, qobiliyati yo'q odam bo'lsa ham odamlari ko'paygan sari daromadga erishib, muvaffaqiyatga tezroq erishadilar.